samerset moyem tilanchi audio kitob javoni audiob men vera kruzga yukatan shahriga boradigan kemaga elinish uchun mexikodan kelgan edim lekin bir kun avval dokerlarning ish tashlashi bo'lib kemalar portga chiqa olmasligini eshitdim xullas vera kruzda qolib ketdim dalijensiz mehmonxonasiga joylashdim uning derazalari maydonga qaragan bo'lib ko'z oldingizda ajoyib manzara namoyon bo'lardi tongni shaharni kezish bilan o'tkazdim jin ko'chalarda tentirab chiroyli hovlilarni tomosha qildim jimjimador qilib bezatilgan ibodatxonaga kirdim keyin esa ko'rishga arziydigan narsalarni ko'rib bo'lganimni tushunib keng maydondagi salqin bir joyga o'tirdim va viski buyurdim quyosh nurlari maydonni u yerdagi chang bosgan daraxtlarni ayovsiz qizdirardi ulkan qora qarg'alar daraxtga qo'nib yerga tushishardida chiqindilarni titkilab ibodatxona tomiga uchib chiqishardi maydonni kesib o'tayotgan odamlarni kuzata boshladim habashlar hindular ispanlar qora mum bilan fil tishining rangi bir biridan qanday farq qilsa ularning ranglari ham bir biridan ana shunday ajralib turardi kun yorishishi bilan odamlar atrofimdagi stollarni to'ldira boshlashdi asosan erkaklar nonushtadan avval ozroq ichish uchun kelishardi mahalliy gazetalardan sotib olganimga qaramay gazeta sotuvchi bolalar yana xuddi shu narsani menga tiqishtirishardi gard qo'nmagan tuflimni tozalashga chog'langan bolalarga hol jonimga qo'ymayotgan tilanchilarga bosh chayqab turishdan boshqa ilojim qolmadi bolasini shol bilan orqasiga bog'lab qo'ygan hindu ayol cho'pdek ozg'in qo'llarini oldinga cho'zdi so'qir kishilarni yetaklagan bir to'da bolalar mayiblar yarim yalang'och go'daklar kelib tinmay sadaqa so'rardi lekin kutilmaganda ko'zim bir tilanchiga tushdi boshqa tilanchilar va yonimdagi stolda o'tirganlardan farqli tarzda uning soch soqoli qip qizil edi shunchalik qizil ediki bir muddat ko'zimni uzolmay qoldim soqoli chigal bo'lib yotar uzun sochi esa oylab taroq ko'rmagan edi egnida shim bilan paxtalik to'qima ko'ylak lekin ular shunchalik uvada ediki egnidan to'kilib ketay deb turardi men bunchalik ozg'in odamni ilgari hech uchratmagandim uning oyoqlari yalang'och qo'llari qoqsuyak ko'ylagining yirtiqlaridan qovurg'alari ko'rinib turardi u qari emas nari borsa 40 yoshlarda edi u qanday qilib bu ahvolga tushgan ekan deb o'ylay boshladim ish topsa jon deb ishlasa kerak degan xayol kechdi shuncha tilanchilar orasida faqat ugina bir og'iz ham gapirmas hatto qo'lini ham cho'zmasdi faqat yuzingizga qarab turardi xolos lekin shunday qarardiki ko'zlarida baxtsizliku alam qotib qolganini bir qarashdayoq ilg'ardingiz qarashi kishini dahshatga solardi bir so'z demay sizga tikilgancha uzoq turardi e'tibor bermasangiz asta yurib nariga stol tomon ketardi hech narsa berishmasa norozi bo'lganini ham bilmasdingiz biror kishi tanga sadaqa qilmoqchi bo'lsa u xiyol oldinga yurib qo'llarini cho'zardi da, tangani olib lommim demay nari ketardi cho'ntagimda ortiqcha mayda pul qolmagandi shuning uchun u qoshimga kelganda bosh chayqab ispanchasiga yo'q dedim lekin u bunga e'tibor bermadi ayanchli nigohini menga qadagancha boshqa stollar oldida qancha turgan bo'lsa mening qarshimda ham shuncha muddat turdi u devonaroqqa ham o'xshab ketardi nihoyat tilanchi nari ketdi soat 1 bo'lganda tushlik qildim biroz mizg'ib o'rnimdan turganimda havo hali ham dim edi lekin kechga yaqin derazadan esayotgan shabada meni yana maydonga undadi gumbazi darvoza tagidagi joyimga o'tirib viski buyurdim asta sekin odamlar restoran stollarini to'ldira boshlashdi orkestr kuyini chaldi yana tufli tozalovchilar tuflimni tozalash uchun rozilik so'rab yalinishdi gazeta sotuvchi bolalar gazetalarni tiqishtirishdi tilanchilar sadaqa so'rashdi yana o'sha qizil soqol g'alati kimsaga ko'zim tushdi va uning har bir stol oldida to'xtab turishini kuzata boshladim u mening qoshimda to'xtamadi chamamda ertalab hech narsa bermaganimdan keyin meni eslab qolib yana urinish foydasiz deb o'yladi shekilli meksikaliklar orasida qizil sochlisi kam uchraydi u kemasidan ayrilib asta sekin shunday ayanchli ahvolga tushib qolgan amerikalik angliyalik yoki skandinaviyalik dengizchi bo'lishi ham mumkin tilanchi qayoqqadir g'oyib bo'ldi boshqa qiladigan ishim yo'qligidan qornim och bo'lsa-da, yana biroz o'tirdim keyin ovqatlanib olgach o'z xonamga qaytib keldim uyqu vaqtigacha cho'zildim bugungi kun juda ham cho'zilib ketdi deya ko'nglimdan kechirdim yana necha kun bu yerda qolishim mumkinligi haqida o'yladim bir ozdan so'ng uyg'onib ketdim xona juda dimligidan derazalarni ochib ibodatxona tarafga qaradim oqshom cho'kkan ammo oy ko'rinmasdi charaqlab turgan yulduzlar shulasida ibodatxona elas elas qorayib turar tomi ustida gala gala qarg'alar uymalashishardi nima uchundir xayolimga o'sha qizil soch tilanchi keldi va ko'nglimda uni avval ham qayerdadir ko'rganimni yodga soluvchi bir tuyg'u keldi shu xayol bilan uyqum qochdi qizil soch bilan avvallari qayerda yuzma yuz kelganimni bu voqea qachon yuz berganini o'ylay boshladim ammo xayolimga jo'yali bir fikr kelmadi Tonga yaqin bir oz salqin tushgach uxlab oh, qolibman vera Cruzdagi ikkinchi kunim ham xuddi birinchisi kabi o'tdi lekin endi men qizil soch tilanchini kuta boshladim sal vaqt o'tgach u bir to'da tilanchilar qatorida ko'rinish berdi u kelib yonimdagi stollar oldida turganimda unga diqqat bilan razm soldi uni ilgari ham qayerdadir ko'rganimga amin bo'ldim hatto bir paytlar uni taniganimni u bilan gaplashganimni ham eslay boshladim lekin bularning barchasi qachon va qayerda ro'y berganini sira ham eslay olmasdim u yana mening oldimda to'xtamay o'tdi ko'zlari ko'zimga tushganida ularga tikilib yilt etgan xotira qidirdim yo'q bu ko'zlardan kech nima o'qib bo'lmas edi adashgan bo'lsam-chi deb o'yladim lekin qachonlardir hayotimda unga duch kelganman degan tuyg'u meni tark etmayotgan edi unga bir nima deyishga tortindim buning ustiga vaqt ham juda sekin o'tardi yana bir kun keldi yana bir tong otdi yana bir oqshomni ortda qoldirdim o'sha kuni yakshanba edi maydon har doimgidan ham gavjum kungurali darvoza tagidagi stollar ham to'ldi odatdagidek qizil sochli tilanchi ham o'zining ayanchli sukunati uvada kiyimlari yu adoqsiz musibati bilan keldi men odamlarni tilanchilardan qo'riqlab yurgan politsiyachilarni ko'rganimda u ikki stol narida turgan edi politsiyachi uning yelkasiga bir mush tushirdi zarbadan tilanchigan diraklab ketdi o'rnidan turgach indamay nari yurdi shu payt hammasi yodimga tushdi butunlay unutganim ismidan boshqa hamma narsani esladim tilanchi meni taniganiga shubham yo'q edi chunki yigirma yil ichida men unchalik o'zgarmagandim shuning uchun ham u birinchi kunni hisobga olmaganda biron marta ham mening qarshimda to'xtamadi ha yigirma yil oldin men u bilan tanish edim o'shanda qishni rimda o'tkazayotgandim har kuni kechqurun xushtam makaronlariyu o'tkir vinosi bilan mashhur viya sistinadagi restoranda ovqatlanardim ingliz va amerikalik san'atshunoslar uch to'rtta yozuvchi bu yerga doim kelib turishardi shu yerda adabiyotu san'at haqidagi oxiri yo'q bahs va tortishuvlarga berilardik mana shu qizil soch restoranga rassom do'sti bilan kelardi o'sha paytlari taxminan yigirma ikki yoshlarda edi ko'k ko'zlari qirra burniyu qizil sochlari o'ziga juda yarashib tushgan edi u ilgari amerika bog'dorchilik tashkilotida ishlagani uchun juda ko'p gapirardi lekin keyinchalik yozuvchi bo'lishga bel bog'lab u yerdagi ishidan voz kechgandi takabburligi bois bizning davramizga qo'shilmasdi ustiga ustak bizlarni befoyda odamlar deb hisoblardi ba'zida buni yuzimizga aytishdan ham toymasdi yozgan narsalarini bizga ko'rsatmasdi chunki bizning fikrimiz uning uchun bir chaqalik qiymatga ega bo'lib u haddan tashqari kibrli edi o'ziga cheksiz ishonchini ko'rgan ayrim do'stlari ham unga taassub qilishardi undagi o'sha ko'tarinki kayfiyat matonat kelajakka bo'lgan ishonch hozir ham ko'z oldimda turibdi yo'q bu tilanchi o'sha yigit bo'lishi mumkin emas dedim o'zimga o'zim lekin baribir ich iç ichimdan bunga amin edim o'rnimdan turdimda viski haqqini to'lab uni topish uchun maydonga chiqdim fikrlarim chuvalashib ketgan ko'z o'ngimdan tilanchining qiyofasi ketmas nima voqea yuz berib u bu ko'yga tushganini bilishni xohlardim o'sha mag'rur yigitning shu alfozga tushib qolganiga sira ishongim kelmasdi qanday ko'rguliklar uning irodasini sindirdi ekan unga qanday yordam bersa bo'ladi deb so'rardim o'zimdan maydonni aylanib chiqdim biroq u kungurali darvoza atrofida ham, orkestr o'tirgan sahna tevaragidagi olomon orasida ham yo'q edi kech kira boshladi uni topolmayman deb qo'rqdim keyin ibodatxona tomonga qarab yurdim va uni zina ustida o'tirganini ko'rdim eski tanishimning ayanchli ahvolini tasvirlab berolmayman hayot uni sindirgan keyin majaqlab mana shu ibodatxonaning tosh zinalariga uloqtirgandi yoniga bordim rim esingizdami deb so'radim u qilt etmadi javob ham bermadi xuddi yonida men yo'qdek jim turaverdi u menga qaramadi ko'zlari zina yonida qishqirib, nimanidir yulqishayotgan qarg'alarda qotib qoldi nima qilishimni bilmadim cho'ntagimdan pul chiqarib qo'liga tutqazdim u pulga qaramadi lekin qo'li sal qimirlab cho'ptek barmoqlari pulni qisdida g'ijimladi keyin puldan kichkina koptokcha yasadida kutilmaganda uni bosh barmog'iga qo'yib chuvillashayotgan qarg'alar tomonga irg'itdi beixtiyor boshimni o'sha yoqqa burib qushlardan biri pulni cho'qib uchib ketganini ko'rdim yonimga qaraganimda esa tilanchi ketgan edi vera kruzda yana uch kun qoldim ammo uni boshqa uchratmadim audio kitob javoni آودیو کتاب جوانه